Davlat ramzlari barchamiz uchun hamisha muqaddas va ardoqli. Boisi ularda sevikli vatanning surati, mehru tarovati, xalqning mardonavor o'tmishi, bugungi fidokorligi va istiqboli namoyon. Ulardan biri davlat bayrog'idir. Jonajon O'zbekistonimizning moviy, zangori, oppoq ranglarga uyqash, hilol oy va kumush yulduzlar jilolanib turgan bayrog'imizning mag'rur hilpirab turganini har gal ko'rganimizda ko'ngilda ajib tuyg'ular uyg'onadi. Faxru iftixor vujudimizni chirmaydi. Ana shu bayroq timsolida ona va vatanning mujassamligini tuyib, o'zimizni tetik, bardam his qilamiz, kelajakka ishonch bilan boqamiz. Yuragimizda faxr uyg'onadi. Barcha joylarda bo'lgani kabi Buxoro viloyat Barkamol avlod bolalar maktabida ham O'zbekiston Milliy gvardiyasi bilan hamkorlikda davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbirda bayrog'imiz davlatimiz mustaqilligining asosiy timsollari sifatida alohida o'rin va mavqega ega ekanligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan viloyat Barkamol avlod bolalar maktabi, Buxoro viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi 19-chi idum hamkorligida o'tkazilgan tantanali tadbirda viloyat yoshlari hamda o'quvchilar, ustozlar, murabbiylar faol qatnashdi. Ushbu tadbirdan ko'zlangan maqsad o'quvchi yoshlarda bayroqqa bo'lgan mehr, muhabbat hamda faxr tuyg'ularini shakllantirish hisoblanadi. Darhaqiqat, o'z mustaqilligini qo'lga kiritgan har bir yurt bayrog'ining Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh qarorgohi maydonida muzaffar hilpirashini istaydi. Chunki bu dunyoda o'z o'rni, o'z ovoziga ega ekanining tasdig'i, mustaqilligining tan olingani ifodasidir. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar tomonidan yoshlarga shular xususida to'xtalib o'tildi va davlat ramzlariga nisbatan doimo hurmatda bo'lishga chaqirildi. Markazning tadbirlarda faol ishtirok etgan o'quvchilari alohida taqdirlanishdi. Albatta gazetamizni o'qinglar, sog' salomat bo'linglar.